Bitti yana kichkina joy bor ekan. Uyga bir oy ichida qaytmasang javobingni olgan bo'lasan yoki javob desa hammi desachi. Endi bu başka savol bu. Yani birincisinden başka bir erkek o'zini ayoliga aytsa ki uyimga qaytgin desa, ayoli yo'q desa, bo'lmasam senga bir oy muddat, bir oy ichida uyimga qaytsang qaytding, qaytmasang javobing o'zing bilan yoki taloqsan va hokazo so'zlarni ishlatsa, buni nomini taliq deyiladi. Ya'ni muallaq qilib taloq qilish deyiladi. Biror bir narsaga bog'lab taloq qilish deyiladi. Bu muallaq taloqda o'sha aytilgan narsa bajarilmasa taloq tushib qolaveradi. Bir oyda uyiga qaytmasa taloq tushadi. Bo'ldi. Uni orqaga qaytarish iloji yo'q. U bir oyda qaytish kerak. Bir oyda kelib ota-ona o'sha aytilgan joyga kelib turish kerak. Bo'lmasa iloji yo'q. Shuning uchun birinchi surat bilan ikkinchi surat farqi bor. Birinchi suratda oddiy gapni ichida kinoya lafzi bilan taloqqa o'xshagan so'zni ishlatadi. Ikkinchisida taliq qiladi, ya'ni biror narsaga bog'laydi. Bog'lagandan keyin bu aytilgan gapi bo'lmasa, kelishing kerak, kelmasang taloqsan desa, taloq tushib qolaveradi undan keyin kelmasa agar. Vallohu alam bissawob.